Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Obunachilar, bugungi joyimiz Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumani, tuman markazi Yangi bozordan 6 sotixlik keng hovlimiz zudlik bilan sotuvga chiqdi. Bu joyimiz так pulga muhtojlikdan sotilyapti. To'g'risini aytganda, kirganimizda ikkita katta xonadon kutib oladi. Jami bir 9 ta 10 taga yaqin xonalar bor. To'g'ri burchakli xonadon. Hamma sharoitlari bor. Uyga ozgina kosmetika remont kerak bo'ladi. Bu joyimizga срочный narxi 100 ming dollar deb qo'yilgan. Kelib ko'rib, yana baraka qilsanglar bo'ladi. Yana bu uyimizni yarmini olaman degan odamga ham variant ko'rilyapti. Yarmini ham kelishib savdolashaveramiz deyishyapti egasi. Kimga qiziq bo'lsa, nomerimizni qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar. Faqat zudlik bilan sotilyapti. Kelib bu mahallada narx-navoni bemalol surishtirsanglar bo'ladi.